10 mart kuni matbuot anjumani tashkil etgan Sog'liqni saqlash vazirligi hozirga qadar O'zbekistonda birorta ham koronavirus holati aniqlanmaganini ta'kidlagan bo'lsa ham, bu virusning mamlakatga tarqalish ehtimoli yuqori ekanini inkor etmadi. Kecha Prezident Shavkat Mirziyoyev koronavirus muammosiga bag'ishlangan yig'ilish o'tkazgani xabar qilinmoqda. Yig'ilish yakunida hududlarda yuqumli va yuqumsiz kasalliklarni aniqlash bo'yicha tibbiy ko'riklar tashkil etish to'g'risida qaror olingan. Ayni vaqtda dunyoda koronavirusning tarqalishiga qarshi kurash jiddiy tus olmoqda. Prezident Donald Tramp 26 Yevropa mamlakati fuqarolarining AQShga kirishiga taqiq qo'ygan. Italiyada e'lon qilingan karantin tufayli esa tarixiy shaharlarning ko'chalari bo'shab qolgan. O'zbekistonning qo'shnisi Tojikiston masjidlarni yopgan. Qozog'istonda Navruz dohil ommaviy tadbirlar bekor qilingan. Joriy oyning boshida Saudiya Arabistoni hattoki umra ziyoratlarini to'xtatib qo'ygan edi. O'zbekiston rasmiylari esa hozircha ichki ommaviy tadbirlarni bekor qilishga asos yo'qligini aytadi. Xo'sh, O'zbekistonda ham ommaviy yig'inlar bekor qilinishi kerakmi? Juma namozlarichi? Keling, odamlardan bu haqda qanday fikrda ekanliklarini so'rab ko'ramiz. Doimda nimasi 40 yil qirg'in bo'lsa ham ajal yetgan o'ladi. Endi hamma tayyorgarlik ham ko'rish kerak-ku. Bayramlar nima qilamiz bekor qilib? Bo'laveradi bayram. Men fikr aytadigan bo'lsam, davlatimiz o'zi baribir shu bo'layotgan hodisalarni ko'rib turishibdi, bilib turishibdi. Tepada o'tirganlarga ham ishonamiz baribir. O'zligi bilishadi, misol uchun boshqa davlatlarga qarab ehtiyot choralarini ko'rishyapti. Hozir mana vazir Sog'liqni saqlash vazirligi o'zligi e'lon qildilar, mana shunaqa hali bizga anaqa qilmagan, tarqamagan. Masjidlarga chiqib yuramiz, boshqa tadbirlarni yo'q qiladigan bo'lsa, davlatda o'zi unga huquqi bor, chunki ular bilishadi nimaga unaqa bo'yapti, chunki boshqa davlatlar bilan hamma bir-biriga uzluksiz bog'liq. Yangi nima hodisalar bo'yapti, hamma bir-birini anaqasini oladi. Nima deysa, to'g'ri deb o'ylaymiz. Endi koronavirusga qarshi mana Qozog'istonda ham, men o'zim Qozog'iston fuqarosiman. Hozir sizdan eshitib o'tiribman. Bizada yig'inlarni bekor qilibdi deydi. Endi ko'pchilik davlatlar hozir biz endi qo'shni davlatmiz-ku. Bir-biriga qarab hukm chiqaradi. Endi o'zim fikrim bilmadim endi. O'zimiznikini ham borganda bilamiz endi. O'zbekistonda yopish kerakmi, unaqa yig'inni bekor qilish kerakmi, bayramlarni bekor qilish kerakmi bilmadim bunisini. Davolagandan ko'ra, oldin olgan yaxshi. Bo'lmasa ham oldindan ehtiyot chart hamma yoni sal ehtiyot bo'lish kerakdi. Tushunasizmi? Shu gapim. Bu gapingiz bilan, demak, ommaviy tadbirlarni vaqtincha bekor qilib turish kerak. Bunisini bilmadim, ehtiyot bo'lish kerak bari. Kerakligini qilish kerak. Kerak emas, yo'q. Sog' bo'ling. Rahmat. Endi bo'lmagani, bo'lgani yaxshi bayram. Boshqasi hamma narsa o'zimoqda bo'lgani yaxshi. Ya'ni taqiqlanmasligi kerak deb o'ylaysiz. Shunaqa, fikrim shunaqa. Bu narsa ertaga virusni tarqalishi xavfini oshirmaydimi? Masalan, u holati ham bo'lishi mumkin, lekin xudo xolasi yaxshi niyat qilamiz. Bo'lmasa, sekin-sekin o'zi mana ko'rsatyapti YouTube'da boshqa narsada. Xabar vositalari sekin-sekin qaytyapti orqaga deb.